Barcha salom, sizlar bilan Felix va do'stlar, yangina videoga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi videoda bizlar ajoyib bo'lgan horror video olamiz. Ya'ni men qayerda turganimni hozirgi ko'rsataman bo'ladi. Videodan oldin like, kanalga men bo'lmasa videoni boshladim. Короче, do'stlar, men Lucky Block'daman. Ну, rost aytyapman, men rostdan ham Lucky Block'da turibman. Nima, mana u maraz choldimi, xullas, короче, biza narigi orolga o'tib olishimiz kerak, sekingina, astalik bilan. Так, okey, do'stlar, так, sekingina borishimiz kerak. Bu tushib ketsak yomon bo'ladi lekin. Mana u, ё-моё, 3 minutlik. Mayli, hech qisi yo'q, shuni sekin qo'yaylik. Так, do'stlar, mana bu tarafda qishloqcha bor. Qishloqchada esa, стоп, mana buni yopib qo'yaylik. Bironta monster tirilsa, bizaga o'q otsa, yomon tegadi. Ichkarida creeperlar yotibdi. Так, hechqisi yo'q. Sekingina. Okey, do'stlar, okey. Nice. Yo'q, do'stlar, ichkarida qanaqadir monstrlar yuribdi. Ну, mana o'tirish tugmasi bosilmaydi. Bosilsa ham jinursin ketmaylik. Короче, так. Biz ichkariga kira olishimiz kerak. Kattagina joy va do'stlar, yoqda pillagerlar yuribdi. Давайте, siz qo'yishimiz kerak. Nimaga qo'rqyapman men? Yanada buzmaydimi? Sinursin, hattoki qo'lim ham buzmaydi shunda. La'nati. Sut olishim kerak edi. Juda ham sekin yoqmayapti bunday. La'nati. Nima qachon sindiraman bunaqada? Sinursin, bu yoqni kattalashtirib turaylik. Kattalashtirib turaylik. Так. Tanga kiramizda. O, rahmat, bro. Так, bu yoqni kattalashtirib olishimiz kerak. Va do'stlar, qanaqa katta dona orol bor, u yog'iga ham boramiz. Agar vaqtimiz yetsa. Так. Nice. Mana u tugaguncha mana shunga hozir manimcha tugab qolishi mumkin. La'nati, do'stlar, кирка ni sekin sindirishini qarang, xuddi mod bilan o'ynayotganday, do'stlar. Ну, tepaga chiqaylikchi, уже skelet o'lib bo'libdi-ku. Skelet o'lib bo'lgan bo'lsa, bu yaxshi. Bizani jonimiz ketmaydi, okey. Oy, yo'q, kirishimiz uchun mana uni tezlashtirsak, ursin. Ungacha aylanib turamizmi, bilmayman. Так, sekingina aylansak yaxshi bo'lardi. Kanalga obuna bo'ling. Bu mening yangi kanalim. Eski kanalimni chopib yuborishdi, deyishib chiqsin. Kim chopgan bo'lsa ham teshib chiqsin, boru negativ yozadiganlar chopganmi bilmayman. Qanday qilib chopishadi? Jinursin, shu kanalimni. Jinursin, mana uni tez u yaxshi tugayapti. 37 sekund. Sekund minut farqi yo'q, tez mana tugasa video уже ketyapti. Mana sizlar jinursin. Videoni to'xtatib turibman, do'stlar. Mana u naqasi tugaganda kamera yoqaman. Do'stlar, va nihoyat mana uni naqasi tugadi. Ichkariga kirilishi nima bo'lishi mumkin? Bu yoqni buzaylik. Faqat tushib ketmasam o'lgani. Yo'q, o't. La'nati, jonim oz qoldi. O'zimni himoyalashim kerak. Mana yoqda bittasi anavi arbaletini otsa, men qolmayman bu yerda. Так, okey, okey. Bu yoqda jang qila olamizmi, bilmayman. Bu Minecraftni настройка siga o'rganmaganman. Ну, o'rganib ketamiz degan umiddaman. Bu Minecraftga ham endi video olib turaman. Ba'zida endi shu Minecraftga video olib turamiz. Hechqisi yo'q. Aytmoqchilik, modning nomi Jenni mod. Qishloqda tirilamiz. Yo'q. Jenni ketdimi birov? Chiqingchi. Yo'q. Jenni ketdi-ku, nima qilaman qo'rqib, bu narigi orolchada yuribdi. U do'stlar, bizani orqamizdan qattiq quvarkan. Man bilmagan ekanman. Yo'q, do'stlar, Jenni keldi. Kir, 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 kir. Jenni, yo'q, yo'q, yo'q. Men bor zo'r, men bor zo'r, men bor zo'r, Jenni. Maraz. Qani o'ldiryapti bu? Do'stlar, Minecraftdan chiqib ketib qoldi. Hech yo'q, hozir kiramiz. La'nati. Qanday qilib, qanday qilib, qanday qilib? Do'stlar, bunday bo'lishi mumkin. Men ishongim kelmayapti. Jinusi meni qanday o'ldiryapti bu? Yo'q, yomg'ir yog'yapti-yu. Maraz, bu yoqqa o'ldiraman seni. Yo'q, do'stlar, Jenni modni modi bor menda, lekin qo'ysa nima bo'larkan? Ey, sen nima qarab turibsan? Men ketdim, men mana bu yo'ldan qochib ketaman, menga farqi yo'q, men qaysi yo'l bo'lsa. O, do'stlar, bu yoqda narigi yo'lga o'tadigan joy qilgandim. Qoch. Ay, jin ursin, do'stlar, video buzilyapti. Olmos mayli, bular qolaversin, keyin olaman men. Assalom. Ey, yo'l beraman. Jenni. Ey, Jenni, mennimiding? Nice. Kelyapti. Desa, lekin yomon bo'ladi do'stlar. Yer tagiga kirib turaylik. He, yer tagiga kiramiz. Yer bizani qo'riqlaydi. Короче, ismimizni nima deydi, anavi ko'rinmaydigan qilib olsak oson edi. Ну, lekin buni qilib ko'rdim. Hozircha men yer tagidan yo'l qazib ketyapman bo'ldi. Yerni tagidan bizga oson bo'ladi. Tunnelimiz. Mayli do'stlar, bu yoqqa короче, anavi joyga borishim kerak edi. Так, okey do'stlar, qochib tur, men buni buzib qo'yay. Ё-моё, житель larga mazzada ularga hech narsa qilmaydi. Falaka. O, bu yoqqa maraz. Qilichim bo'lganda bir narsa qilib qo'yardim. Ey, men aytaman, Aliyo. Unga chimsam, bu yoqqa, bu yoqqa, ey, ey. Qochib men uxlab olay. Короче, do'stlar, bo'ldi. Ну, bunaqasi ketishi kerak emas do'stlar. What the fuck, bro? What? Ey, ey, ikkita krovatni kim qo'ydi bu yoqqa? Maraz, uyatmaysanmi? Ey, yaramas. Man pishti yo'qolay bu yerdan. Men Jennini qiynayman deb o'tiribman. Seni qilgan ishingni qara. Yo'q, Jenni kelyapti. Yo'q. Kuchimani bola, kuchimi, kuchumi? Kuchumi deydi. Ey, bu yoqqa emas, seni axtaryapman men. Hozir seni bir yo'qlik qilib o'ldiray. Ketmay tursin. Bu yoqqa. Do'stlar, to'xtanglar, menga qilich kerak, darhol qilich kerak. Qilich uchun bizga juda ham ko'p daraxtlar kerak. Mana qochirmasligimiz kerak, nima bo'lmasa ham tezroq. Menga 6tagina daraxt kerak. Житель, sen ham yordamlashsang yaxshi bo'lardimi? Ey, ketmay turaman, shu yerda turibman, qo'rqma. O'lging kelyapti-yu seni. Bitta joyda turmas ekan bu Jenni xonim ham. Короче, buni hozir o'ldirib qutulmoqchiman men. Jennini o'ldirishimiz kerak. Bizning maqsadimiz shu. Boshqa maqsad yo'q. Va uyni dabdalasini chiqarib yubordim. Tak. Ikkita almazga qilich yasaymiz. Tezroq, tezroq, tezroq. Qilich. Okey, nice. Qilich yasadik. O, qanisani Jenni haromiga Makkalonni qo'yaylik, o'rgani asosiy joy mana shu yerda. Tak. Jenni ambulatoriyaga admin qilaman. What the fuck is this, bro? Nimacha qo'yib bosib yuboraylik, bosib yuboraylik, так. Qanday urdi bu, bilmayman. Hozir seni, maraz. Mana senga o'ldirmasa bo'ldi ishqilib. Jonniki o'ldiryapmiz, do'stlar. Umid qilamizki, o'ladi. Shuncha vaqtim ketdi buni o'ldirishga. Tez-tez o'ladi degan umiddaman bu. Maraz, qachon o'lasan sen? La'nat. Yes, do'stlar, o'ldi. Let's go, do'stlar, Jenni haromini o'ldirdik. Temurmi bu? Tushunursin, umid qilamanki, boshqa Jennini ko'rmaymiz. Ну, challengingizni berishingiz mumkin. Men bu challengeni bajardim. Ya'ni Jenni modni o'ldirdim. Короче, o'z challenjlaringizni video tagidagi kommentariyaga yozib keting. Men bu challengelarni bajaraman. Keyingi videoda ko'rishguncha, do'stlar, kimni challenji bo'lsa, bemalol beraversin. Xohlagan horroringizni o'ldirib beraman. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Polis va keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.